Ramazonda saharlikda uxlab qolgan odam nima qiladi? Muslimon o'z. Ko'pchilik shu savolni beradi. Saharlikda uxlab qoldik, nima qilamiz deydi. Ramazonda saharlikda uxlab qolgan odam uyg'ongach oz bo'lsa ham biror narsani yeb ichib ro'zani niyat qilaman desa, niyat ham o'sha kun tutadigan ro'zasi ham to'g'ri bo'lmaydi. Chunki vaqt chiqqan endi narsa yeb bo'lmaydi. Ramazon oyida saharlikka uxlab qolgan odam uyqudan turgach ro'zani buzadigan ishni, ya'ni yeb, ichish va boshqa ishlarni qilmagan bo'lsa, shu kunga ro'zani tutishini niyat qilib, bunday niyatni toki quyosh chiqquncha niyat qilish mumkin bo'ladi. Niyatini qilib ro'zani tutib ketaveradi. Agar ro'zador kishi biror narsani unutib yesa yoki ichsa ro'zasi ochilmaydi. Ya'ni biror bir narsani yeb qo'ydi, ro'zadorligi esdan chiqib. Agarki ammo bir narsani og'ziga solib chaynayotgan mahalda ro'zaligi esiga kelib ketsa, yutsa ochiladi. Uni chiqarib yuborish kerak. Darhol tupurib yuborish kerak. Ammo unutib, har qancha ovqat yetdi, esdan chiqib qoldi, suv ichdi, boshqa qildi, ro'zadorligi umuman esida yo'q. Ana bu holatda ro'zasi inshaalloh ochilmaydi. Yana savollar tushadi. Ro'zador holatda atir sepsa bo'ladimi? Mushka ambar sepsa bo'ladimi? Va hokazolar. Ro'zador mushk, atir va boshqa xushbo'yliklarni hidlash bilan ro'zasi ochilmaydi. Bir narsani hidlash bilan ro'zasi ochilmaydi. Bu holatlarda demak, o'zi aslida Ramazonda juda ham haligi huzur qiladigan narsalardan o'zimiz saqlashlikka harakat qilishimiz kerak, lekin bu holatlarda ro'za ochilmaydi. Ro'zador odam misvak ishlatsa bo'ladimi degan savollar tushar ekan. Ro'za holatida misvak ishlatishi mumkin, lekin misvak ishlatganda milklar qonasa yoki og'ziga suv to'plansa yutib yuborib bo'lmaydi. Va iloji boricha mana shu misvakni kunda birinchi kunda qilsin degan ba'zi kitoblarda. Chunki o'sha peshindan keyin ro'zadorda og'zidan bir hid chiqa boshlaydi. Mana shu hid hamma mushki ambardan ko'ra Allohga yoqimliroq degan hadisni aytadilar payg'ambarimiz alayhisalom. Shu nuqtai nazardan buni oldinroq qilsa bo'ladi. Ro'zador tahlil uchun yoki birovga qon berish uchun qon oldirishi mumkinmi? Agar qon oldirish ro'zadorni xolsizlantirib qo'yadigan bo'lsa, bu ishni qilish makruh bo'ladi. Agar bunday bo'lmasa, qon oldirish bilan yoki qon analiz topshirishlik bilan ro'zasi ochilmaydi. Lekin bunday ishlarni yaxshisi og'izni ochgandan keyingi qoldirgan ma'qul. Ammo qon topshirishlik aslida ro'zani ochmaydi. Qasdan qayt qilmasa ro'za ochilmaydi. Qasdan qayt qilmasa, ya'ni o'zi qo'lini tiqib majbur qilib qayt qilsa ro'za ochiladi. Lekin o'zi qayt, o'zi g'alaba qilib chiqib ketsa ro'za ochilmaydi. O'zini o'zi qayt qildirsa, og'izni to'la bo'lsa, ro'za ochiladi. Agar to'la bo'lmasa, ochilmaydi. Sigaret chekish, nos, tamaki moddalarini iste'mol qilish ro'zani ochadi azizlar. Ochiladi, chunki Al-Fiqhul Islamiyya va Adillatuhu kitobida, Raddul Muxtor kitobida chilim, sigaret kabi moddalarni chekish hatto kafaratni vojib qiladi deb aytgan ekan Raddul Muxtorda. Shuning uchun ro'zador sigaret chekishdan, nos chekishdan o'zini saqlash kerak. Ro'zador biror narsani tatib ko'rsa bo'ladi. Masalan, ayollar ba'zan ovqatni tuzini tatib ko'rishga to'g'ri keladi, lekin mana shuni tatib ko'rsa bo'ladi, lekin makruh bo'ladi. Ro'za ochilmaydi, ammo makruh, ya'ni durust emas. Lekin tatib ko'rgan narsasini yutib yubormasdan og'zidan chiqarib yuborishi darkor, aks holda ro'zasi ochilib qoladi. Agar yutib olsa unda ro'za ochilib qoladi. Ro'zador kishi tishlarini tozalashda tish pastalaridan foydalanish bo'ladimi degan savol ham juda ko'p ekan. Ro'zador tish pastalaridan foydalanishligi bo'ladi, lekin makruh sanaladi. Agar pastadan hosil bo'lgan ko'piklarni yutib yuborsa, ro'zasi ochilib ketadi. Chunki pasta bilan tish tozalash biror narsani tatib ko'rishga o'xshaydi. Agar tatiganda ta'mi keladi, lekin ichiga yutmasa ro'za ochilmaydi, ammo makruh. Agar bir kishi
uxlab turib yosh yigit uyg'onsa ixtilom bo'lib qolsa nima qiladi degan savol bor ro'zada. Bunda ro'za buzilmaydi. Chunki u o'z ixtiyori bilan bo'lmagan, bunaqa holatda turib, g'uslini qilib ro'zasini davom ettiradi. Ayol kishi ro'za tutayotgan paytda muslimon oy ko'rib qolsa yoki nifos qoni kelib qolsa, ro'zasi ochilib ketadi va qazosini tutib berishi zimmasiga lozim bo'ladi. Bu savol ham juda ham ko'p. Ayollar ro'zani to'liq tutish maqsadida dori iste'mol qilib, odatini, ya'ni qon ko'rish odatini kechiktirishligi mumkinmi deganda ulamolar joiz debdilar. Agar shunaqa qilsa joiz. Odatiy qol kelmaguncha ayol kishi pok sanaladi va ro'za tutishi lozim bo'ladi. Qonni to'xtatib turish turmaslik borasida shar'an qaytariq yo'q. Bu ish ayol kishini sog'ligiga zarar qilmasa joiz. Zarar qilsa bo'lmaydi. Endi hozir shunaqa dorilar chiqib ketgan, gormon dorilar siklni o'zgartirib yuborishi mumkin. Agar ammo bu zarar bo'lsa buni qilmaslik kerak. Lekin qilsa joiz debdilar. Yana Ramazonda ko'p so'raladigan savollardan biri ro'zada ko'ziga dori tomizsa bo'ladimi? Ko'zga dori tomizilsa ro'zani ochmaydi. Fatvoi Hindiy kitobida bergan ekan. Zamonaviy tibbiyot ko'zdan dimoqqa yo'l borligini isbotlagan. Shuning uchun bu ishni ehtiyotdan iftordan keyin qoldirgan ma'qul. Bu haqiqatda odam anatomiyasini bilgan odam yaxshi biladi, chunki ko'zga dori quyganda o'sha ko'zdagi kanal orqali dimoqqa o'tishi xavfi bor. Shuning uchun yaxshisi buni iftordan keyinga qoldirgan ma'qul. İftarlıkda qanday holatda qilishlik kerak? Dinimizda iftorlikni tezlashtirishlikka targ'ib qilingan. Og'iz ochishni qasdan shom namozidan keyinga surish mumkin emas. Atayilatdan surib bo'lmaydi. Iloji boricha o'sha o'z vaqtida ochishlikka harakat qilishlik kerak. İftorni tezlatish afzal va quyosh botishi bilan namozdan oldin, shomdan oldin og'izni ochib olishlik kerak.